Uxlagan paytingizda ozishingizni bilarmidingiz? Agar bilmagan bo'lsangiz, eshiting. Yoshlarda, ayniqsa balog'at yoshiga yetmoqchi bo'lgan bolalarda somatotrop gormoni bu bo'yni o'stirish uchun ishlab chiqariladigan gormon hisoblanadi. Ammo lekin bu gormon yosh kattalarda ham uchraydi. Somatotrop gormoni, ya'ni bo'y o'sish gormoni yosh kattalarda semirish vazifasini bajaradi. Ya'ni somatotrop gormoni kechasi soat 1'dan 2'gacha ishlab chiqariladi. Siz o'sha paytda aktiv uyquda bo'lishingiz shart. Aktiv uyqu odam uxlagandan keyin 2 soatdan keyin paydo bo'ladi. Ya'ni siz soat 10-11 da uyquga ketishingiz kerak bo'ladi. Agar normada soat 10-11 da inson uxlasa, soat 1-2 da somatotrop gormoni ishlab chiqarib, inson ozadi. Demak, kechasi inson uxlagan paytda ham ozishi mumkin. Ko'pchilik hozirgi paytda uyqusi chala, kechasi kech uxlashi, soat 3-4gacha o'tirishi, televizor, kompyuter, telefonlardan, har xil gadjetlardan foydalanish hisobiga uyquni vaqti suriladi. Vaqti surilganini hisobiga somatotrop gormoni ishlab chiqarilmaydi. Bu esa ozishga yo'l bermaydi. Shuning uchun tavsiyamizga ko'ra, agar vaqtida uxlab vaqtida dam olib, vaqtida uyg'onsangiz, ozish siz uchun juda ham qulay bo'ladi.